Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun tadbirkorlik va moliyaviy savodxonlik mavzusida suhbat qilamiz. Mavzumizning reja qismi quyidagi qismlarni o'z ichiga oladi. Birinchisi, tadbirkorlik tushunchasi va uning jamiyatdagi o'rni. Ikkinchisi, tadbirkorlik faoliyatining turlari va shakllari. Uchinchisi, moliyaviy savodxonlikning mohiyati. To'rtinchisi, tadbirkorlikda moliyaviy savodxonlikning ahamiyati. Beshinchisi, tadbirkorlikni rivojlantirish va moliyaviy savodxonlikni oshirish yo'llari. Tadbirkorlik bu foyda olish maqsadida mahsulot ishlab chiqish, xizmat ko'rsatish yoki savdo faoliyatini tashkil etish jarayonidir. Tadbirkor o'z g'oyasini amalga oshirish uchun tashabbus ko'rsatadi, risklarni o'z zimmasiga oladi va yangi ish o'rinlarini yaratadi. Jamiyatda tadbirkorlik iqtisodiy o'sish, bandlik va ta'minlash, raqobat muhiti va innovatsiyalarni rivojlantirishda muhim o'rin tutadi. Tadbirkorlar yangi mahsulot va xizmatlarni yaratish orqali nafaqat o'z foydasini, balki butun mamlakat iqtisodiy barqarorligini mustahkamlashga hissa qo'shadilar. Tadbirkorlik faoliyati turlari yo'nalishlarda olib boriladi, turli yo'nalishlarda. Bunda asosiy turlari ishlab chiqarish, savdo, xizmat ko'rsatish va moliyaviy tadbirkorliklarni o'z ichiga oladi. Ishlab chiqarish tadbirkorligi mahsulot yaratish bilan bog'liq bo'lsa, savdo tadbirkorligi tovarlarni xarid qilish va sotish orqali foyda olishga qaratilgan. Xizmat ko'rsatish sohasidagi tadbirkorlik esa aholiga turli xizmatlarni taqdim etadi. Tadbirkorlik shakllari esa yakka tartibdagi oilaviy shirkat, ya'ni hamkorlikda va korporativ yirik korxona shaklidagi turlarga bo'linadi. Har bir shaklning o'ziga xos afzallik va javobgarlik darajasi mavjud. To'g'ri tanlangan tadbirkorlik shakli ish samaradorligi va foydani oshirishga xizmat qiladi. Moliyaviy savodxonlik esa bu shaxsning o'z daromadi va xarajatlarini to'g'ri boshqarishi, jamg'arma qilishi, qarzlardan oqilona foydalanishi va investitsiya qilish bo'yicha bilim, ko'nik va malakalarga ega bo'lishidir. Moliyaviy savodli inson o'z mablag'larini rejalashtira oladi, keraksiz xarajatlardan qochadi va moliyaviy xavfsizlikni ta'minlaydi. U budjet tuzishni, daromad manbalarini diversifikatsiya qilishni va moliyaviy maqsadlarga erishish uchun to'g'ri qaror qabul qilishni biladi. Moliyaviy savodxonlik nafaqat shaxsiy farovonlik, balki butun jamiyatning iqtisodiy barqarorligini ta'minlashda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Tadbirkorlik faoliyatida moliyaviy savodxonlik muvaffaqiyatining eng muhim omillaridan biridir. Moliyaviy bilimga ega tadbirkor o'z daromad va xarajatlarini to'g'ri rejalashtiradi, foyda miqdorini oshirish va risklarni kamaytirish yo'llarini biladi. Moliyaviy savodxon tadbirkor investitsiya qilish, soliqlarni to'g'ri hisoblash, kreditlardan oqilona foydalanish va biznesni barqaror rivojlantirish bo'yicha aniq strategiyalar ishlab chiqadi. Bu esa korxonaning uzoq muddatli barqarorligini ta'minlab, yangi imkoniyatlar yaratishda va iqtisodiy o'sishga xizmat qiladi. Tadbirkorlikni rivojlantirish va moliyaviy savodxonlikni oshirish uchun avvalo ta'lim va amaliy ko'nikmalarni kuchaytirish zarur. Tadbirkorlar va yoshlar uchun treninglar, seminarlar hamda onlayn kurslar tashkil etish ularning bilim va tajribasini kengaytiradi. Davlat tomonidan kichik biznes va startaplarni qo'llab-quvvatlash dasturlarini kengaytirish, soliq imtiyozlari va kredit imkoniyatlarini yaratish ham muhim ahamiyatga ega. Shuningdek, moliyaviy texnologiyalar va raqamli yechimlardan foydalanish, shaxsiy byudjet yuritish madaniyatini oshirish tadbirkorlikning barqaror rivojlanishiga zamin yaratadi. Qiziqarli qo'shimcha ma'lumot qiladigan bo'lsak, tadqiqotlarga ko'ra dunyodagi eng muvaffaqiyatli tadbirkorlarning aksariyati, masalan, Ilon Mask, Jeff Bezos, Bill Gates yoshligidan moliyaviy savodxonlik asoslarini o'rganib, pulni boshqarishni amaliyotda sinab ko'rgan. Masalan, Ilon Mask 12 yoshida o'zi yaratgan kichik kompyuter o'yinini $500 sotgan. Bu esa uning birinchi tadbirkorlik tajribasi bo'lgan. Bu shundan dalolat beradiki, tadbirkorlik ruhi va moliyaviy savodxonlik yoshlikdan shakllansagina, kelajakda katta muvaffaqiyatlarga erishish imkoniyati ancha yuqori bo'ladi. Tadbirkorlik va moliyaviy savodxonlik bir-birini to'ldiruvchi muhim tushunchalardir.
Tadbirkorlik iqtisodiyotni harakatlantiruvchi kuch bo'lsa, moliyaviy savodxonlik uni to'g'ri boshqarish va rivojlantirishning asosi hisoblanadi. Moliyaviy bilimga ega tadbirkor o'z biznesini puxta rejalashtiradi, risklarni kamaytiradi va barqaror daromad manbalarini yaratadi. Shuning uchun har bir inson, ayniqsa yoshlar, moliyaviy savodxonlikni o'zlashtirib, tadbirkorlikka bo'lgan qiziqishini oshirishi lozim. Bu nafaqat shaxsiy farovonlik, balki mamlakat iqtisodiy taraqqiyotiga ham katta hissa qo'shadi. E'tiboringiz uchun rahmat.